Assalomu alaykum. Musafir yurtda yurgan musulmonlar. Hammalaringizdan rahmat sizlarga, hammalaringizga. Alloh rozi bo'lsin. Mana shu bolalarim uchun mana shuncha mana yordam qilyapsizlar. Bolalaringizda huzurni ko'ringizlar. Birlaringizga Xudo ming bersin. Endi men sizlardan bir iltimos qilib so'rab qolaman. Mana shu videomda like bosib nima ko'paytirishlaringizni xohlayman. Men mana 5ta farzandim bilan 3 yildan beri Rossiyada bolalarim bilan yashab yuribman, xo'jayinimsiz. Uy joyim yo'q O'zbekistonda. Shu 16 yil uyimizni olib qo'ygandan beri shu uy joy qilamiz deb kelganmiz xo'jayinimiz bilan. Uy joyimiz qilolmasdan erim meni qamalib O'zbekistonga deport bo'lib ketdi. O'shaning uchun endi men mana prezidentimiz Shavkat Miromonovichdan iltimos qilib so'rab qolaman. Mana bolalarim uchun hech bo'lmasa men bir xonalik uy bo'lsa ham berishini xohlardim. Bolalarim bilan ko'chada qoldim. Iltimos, like bosingizlar. Prezident otamiz ko'rsin, mana Rossiyada mana shuncha qiynalib yurgan musofirlar ko'p, uysizlar ko'p. Hammalaringizga rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Agar chin dildan mana bolalarimga yordam qilaman, chin yurakdan yordam qilaman degan insonlar bo'lsa, mana kartamga nima qilib Alloh yo'liga yordam qilishlari mumkin. Men o'zimni qo'limga nima shokir nima xoliqib ochib berdi menga. Mana shu o'z qo'limga telefonimga o'tkazib berdi. Qancha pul tushsa ham o'z mana telefonimga tushib turadi, ko'rinadi. Telefon nomerim 89 14 077 83 90. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Mana men kommentariyalarda o'qib nima qilyapman, odamlar ishonishmaydi. Hamma farzand o'zingiznikimi deb. Xudoga ming qatlar shukr, men ham 11 yil deganda farzandlik bo'lganman. Hammasi o'zimda farzandim. Birodim farzandi birovga farzandi qilmaydi, o'zimda farzandim. Hammasi mana dokumentlari bor. Allohga shukr. Mana 5ta farzandimning dokumentlari. Kim ishonmayotgan bo'lsa mana, hamma dokumentlar o'zimdagi. O'zim qo'limda. Mana 8imiz ham bor, hammasi yaxshi. O'zi mana xo'jayinim kimasdan bizlardan xabar olmasdan tashab ketdi. Xabari yo'q. O'zim qiynalib qoldim. Majburlikdan chiqdim, men ham chiqyapman. To'g'ri tushuningizlar, musofir yurtda yurgan musulmonlar. Endi sizlardan iltimos, qo'llaringizdan kelgancha yordam qilingizlar. Mana shu farzandlarim uchun. Kim yaxshilik qilsa, yaxshilik qaytadi Xudodan. Kim yaxshilik qilsa, Xudodan qaytadi. Kim yomonlik qilsa Xudodan topadi. Mana men mana shu sharoitda yashayapman hozir. Mana shu sharoitda yashayapman. Musofir yurtda qiyin ekan. Pechkalarni mana yarim kechalari yoqaman turib, bolalarim sovqotib qolmasin deb. Bilaman, hamma uy sharoitini qilaman deb Rossiyaga kelgan. Hammaga qiyin, tushunaman. Qo'llaringizdan kelgancha mana uyga sovuq kirmasin deb adyol tutib qo'yganman. Mayli, musafir yurtda yurgan musulmonlar, hammalaringizga rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Sog' omon yuringizlar, mayli. Rahmat kattakon.